Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Qo'limda Canon 90D apparati. Bu videoda ushbu apparatni to'liq video obzor qilib berishga harakat qilamiz. Ushbu apparat tarixi haqida ozroq gapirib o'tmoqchiman. Bu 90D apparatimiz 70D, 80D apparatni davomchisi hisoblanadi. Bundan keyin uje bunaqa apparatlar ishlab chiqarilmaydi. Canon firmasi bilan hozir uje hammasi bezirkalni apparatlarga o'tdi. Osha oxirgi yillarda faqat R modelidagi apparatlar chiqarib kelyapti. Ular hammasi uje bezirkalni, ya'ni mana bunaqangi 90D ga o'xshagan zirkalni apparatlar uje Canon firmasi ishlab chiqarmaydi. Ushbu apparat 2019-yilda taqdim etildi. Video xarakteristikalariga keladigan bo'lsak, 4K formatda, cropsiz 30 fps gacha syomka qila oladi. Full HD formatda esa 120 fps gacha syomka qilishi mumkin. Crop 1:6 ni tashkil etuvchi APS-C o'lchamidagi 33 megapiksellik matritsa o'rnatilgan. Albatta uzr so'rayman, bu apparat ishlatilgan apparat. Yangisini topish uchun do'stlar uni magazindan sotib olish kerak. 1200-1300 dollarga. Unaqa pul menda yo'q, shuning uchun bu apparat ozroq, nima deydi, BU ishlatilgan apparatda. Shunday bo'lsa ham, shu apparatni topib sizga ko'rsatib berishga harakat qilyapman. Tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsa, tashqi ko'rinishi xuddi o'sha 80D day, nima deydi, gabaritlarda, o'lchamlari, hamma knopkalarning joylashuvlarida 80D ni to'g'ridan to'g'ri davomchisi. Hech qanday ko'p farq joyli yo'q. Farqladigan joylari bu mana bu ekranida. Avval 80D ni mana bu yerdan ochadi, 80D ni. Mana bu yerdan qo'lingiz tiqib ochiladigan qo'l kiradigan joy bor, mana shu yerdan ochadi. Bu 90D ga esa mana bunaqangi ikki tarafida razyom qilingan mana bunaqa joy. Mana shuni ushlab ekranni ochasiz. Knopkalarga keladigan bo'lsak, bu yerga bizga joystick qo'shilgan. Mana bu yerda joystick bor. Bu o'sha avtofokusni zonalarini tanlash uchun yoki menyuda harakat qilish uchun mana bunday ekranimiz ochadigan bo'lsak, mana bunday qilib joystick bilan o'sha menyuda harakat qilish mumkin. Misol uchun mana bu avtofokus zonasini ham mana shu joystick orqali boshqarsa bo'ladi. Xo'sh, mana bu o'ng tarafda, mana shu o'ng qo'l tarafimizda karta uchun joyi. Chap tarafimizda esa bu razyomlari bor. USB, bu yerda USB 2, Type-C emas. HDMI ham bu eng kichkina boyagi mikro HDMI emas, i kattasi emas, o'rtachasi. Shuningdek, mikrofon uchun razyom. Mavsh ko'rsatdik. Mikrofon uchun razyom, naushnik uchun razyom va bu maxsus pult uchun joyda bu. Shunaqangi razyomlari bor. Obyektivga keladigan bo'lsak, obyektivimiz EFS 18-135 stabilizatorli, image stabilizator bor, Nano USM o'sha Kitoy obyektiv, o'zini standart, yangi sotib olganingizda o'zini korobkasi bilan keladigan standart obyektiv hisoblanadi. Shuningdek, bu yerda obyektivni bo'shatuvchi knopkasi bor, mana shu knopka orqali obyektivni bo'shatishingiz mumkin. Mana bu yerda yana bitta qo'shimcha knopka bor, buni menyu orqali nastroyka qilib, bunga ham bironta funksiya qo'yishingiz mumkin. Mana bu knopkaga batareyka joyi ham o'sha standart Canonlarga mos qilib joylashgan. Va bu yerda mana bu roligimiz bor. Bu o'sha vidirchka yoki diafragma uchun. Buni o'sha menyudan o'zgartirsangiz bo'ladi, xohlasangiz, va tepada ham mana bunaqa aylantirgich roligimiz bor. Bu ikkalasini funksionalini menyudan turib almashtirsangiz bo'ladi. O'sha asosan vidirchkaga yoki diafragmaga qo'yiladi. Keyin 80D'da mana bu play bilan mana bu Q knopkasi mana bu yerda joylashgan, mana shu yerda joylashganda mana bu joystickni o'rniga, bu yerda o'sha joystick qo'yilgan evaziga bizlarda mana bu play knopkamiz pastga tushyapti, mana bu Q knopkasi ham sal o'ngga, o'ng tarafga ozroq siljigan. Mana shuni bitta qo'lda ushlagan paytingiz har qanday vaziyatda ham qulay. Masalan, buni bosish ham, playni bosish,
uçuruş knopkasını bolsuz, joystickdan foydalanış. Hammasi o'z joyida qilgan, mana shu bosh barmoqqa moslashgan. Masalan, stop zapchi knopkasi yoki mana bu avtofokus knopkalari har doimgidek o'sha Canon'ga mos usulda qilingan. Fleshkaga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda UHS 2 fleshkasini poddershka qiladi, lekin bu yerda men hozir bu mana bu 16lik fleshkamiz, bu sal tezligi pastroq fleshka UHS 1, lekin aslida Canon 90 da mana shu UHS 2 turdagi fleshkalarni poddershka qiladi. Umuman Canonda mana shu ekraniga men umuman qoyil qolaman. Mana shu yorug'da ham ranglarni chotki, chiroyli ko'rsatib beradi. Misol uchun yaqinda Sony Alpha 7 Mark 3 A7 Mark 3 da ishlatdimda. Shuni to'g'risi juda qiynaldim ekraniga. Masalan, men ko'proq mana shu Canonda ishlab o'rganganman, Canonda ekranlariga ko'nikkanman-da, lekin uni Sony'ni ekraniga to'g'ri ko'nik olmadim. Syomka qildim, syomkada o'zi qanaqadir sal podozritilni etdi, sal qanaqadir boshqacha ko'rindi. Keyin syomkadan keyin kompyuterga qo'yib ko'rsam, o'zi syomka qilgan vaqtim boshqacha. Kompyuter ekranida boshqacha-da ranglari. Ekran sal chomiroq bo'lgan, men u yerda bu qora ko'rsatyapti deb sal ekspozitsiyani pich ko'targanman, yorug'roq qilganman. Kompyuterga qo'ysam, vabshe u bir xil joylarda kuyib ketgan joylari ham bor-da. Bu Sony Alpha 7 Mark 3 haqida gapiribman. Agar siz ham ishlatib ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Endi mana shu Canon da mana shu ekranlari haqida gapiradigan bo'lsak, umuman любой modelida mana shu shunday ko'ryapsiz-ku, mana shu syomka qilyapsiz. Kadrni qanday ko'rayotgan bo'lsangiz ekranda, masalan shuni kompyuterga olib borib, syomkadan keyin kompyuterga qo'yganimda mana shu ekranda qanday ko'rsam, kompyuterdan xuddi shunday ko'raman-da, bir xil ko'rsatadi-da. Shu narsasiga qoyil qolaman. Sony'ni yomonlamayman. Sony masalan u yomon aparat demayman. U ham yaxshi aparat. Prosta balkim o'sha yangi hozir keyingi modellarda bu ishlatib ko'rganim yo'q. Balkim u keyingi modellarda bunaqangi kamchiliklar bartaraf qilgandir. Bu ekranlarimiz mana shunday atkidnoy, ya'ni bunday ochilib, oldinga ochiladigan. Agar siz blogger bo'lsangiz, o'sha mana bunday qilib ko'tarib, o'zingizni ko'rib ekranda syomka qilishingiz mumkin yoki qulaylik tarafi juda ham ko'p buni. Canon buni ancha o'sha eski modellarda mana shunaqangi atkidnoy ekran qilib keladi, buriladigan, oldinga buriladigan ekran. Misol uchun Ronin'ga qo'yib ishlatganingizda, masalan, pastdan kadr olayotganingizda ham ekranni, mana shunday ekranni qayrilishi juda ham qulay narsa. Keyin ekranimiz to'liq sensorli. Ya'ni mana shu avtofokus zonasini mana shu to'liq sensor orqali boshqarsangiz bo'ladi. Hamma mana shu menyular, masalan, menyular tanlash, u menyudan bu menyuga o'tish, hammasi ekran sensorlar. Так, mana bu syomka vaqti ham ekran sensori ishlaydi. Misol uchun mana bu yerda Q knopkasi bor, mana Q knopkasi orqali nastroykalarni hammasini sozlab olishingiz mumkin. 90D'ni 80D'dan anchagina farq bor o'sha funksional jihatdan. Eng birinchisi masalan 4K formati, ya'ni 90D 4K formatda 25 yoki 30 FPS gacha syomka qila oladi. O'sha PAL standart olsangiz 25, NTSK olsangiz 30 FPS gacha oladi 4K da. Endi esa 4K bilan Full HD formatini solishtirib ko'ramiz. Chap tarafdagi video 4K formatda olingan, o'ng tarafdagisi esa Full HD da. Ushbu kadrlarni 400% ga katalashtirganimizda ikkalasini haqiqiy farqini ko'rishimiz mumkin. To'g'risini aytsam, Canon 90D'ni 4K formati meni unchalik qoyil qoldirmadi. Bunga sabab o'zingiz tasvirda ko'rib turganingizdek, ushbu apparatni Full HD va 4K formatida farq unchalik vahimali emas. Masalan, maqbaradagi mana bu naqshlarga bir qarang. Endi esa kechqurun olingan ushbu kadrlardagi yozuvlar sifatiga qarab 4K va Full HD o'rtasidagi farqni ko'rsa bo'ladi. Megapikselda ham farqi bor. Masalan, uchun agar 80D 24 megapiksel bo'lsa, bu apparatimizda uje matritsamiz 33 megapiksellik. Lekin matritsa o'sha APC formatidagi matritsa crop matritsa hisoblanadi. Keyingi funksional bu slow-mo syomka qila olishi. Ya'ni agar PAL formatda olsangiz,
100 FPS kaça, NTSK'da olsaydı 120 FPS kaça slow-mo oluşu mümkün. Fakat Full HD'de. Turtka'da fakat 30 FPS kaça. Yana bir narsani qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchiman. Slow-mo olayotganingizda, ya'ni 120 FPS da olayotgan vaqtingizda avtofokus ishlamaydi. Shuningdek, olayotgan videoyingizda ovozi ham bo'lmaydi. Keyin do'stlar, men shu apparatda hozir to'liq test qilamiz. O'sha ko'p men videolar olaman. 4K formatda ham, Full HD formatda ham, slow-mo qilib ham olamiz. Men shu fayllarni hammasini originalini meni Telegram kanalimda topishingiz mumkin. Telegram kanalimda azob qo'ying, o'sha yerda mana shu Canon 90D'ni original fayllarini topasiz. O'sha yerga yuklab qo'yaman, chunki haqiqiy sifatini ko'raman desangiz, o'sha originalni ko'rish kerak. Chunki baribir bu videolar montaj qilinadi. Adobe Premiere'da kadirovka bo'ladi, u keyin YouTube'ga yuklagandan keyin YouTube'da ham u kadirovka bo'ladi. Shuning uchun siz haqiqiy sifatni bilmasligingiz mumkin, mana shu 90D'nikida. Shuning uchun agar Telegram kanalimga azob qo'ysangiz, o'sha yerda original fayllarni yuklab qo'yaman. O'sha yerda original fayllarni topib ko'rsangiz bo'ladi. Ko'rib o'zingiz baho berasiz o'sha syomkasiga-da. Keyingi funksional, ya'ni qo'shimcha yana juda ham yaxshi bitta funksiyasi bor. Bu elektron stabilizatsiya qo'yilgan programma. Bu matrisli stabilizatsiya emas, bu faqat elektronni programma qilinadi. O'sha mana shu menyu orqali elektron stabilizatsiyani yoqsangiz bo'ladi. Buni ikkita rejim bor. Şu normalisi i kuchaytirilgani bor. Endi bu rejimlar bilasizmi nima uchun mana shu stabilizatsiya kerak? Mana bunday fotoapparatni olib, mana bunday qilib yurib syomka qilganingizga bo'lmaydi. U baribir kadringiz qimirlaydi. Agar elektron stabilizatorni yoqqan bo'lsangiz ham, kuchaytirilgan rejimga qo'ysangiz ham, mana shuni yoqib olib, prosta shunday qo'lda mana bunday syomka qilib ketaman desangiz, kadringiz baribir qimirlaydi. U stabilizatsiya 100% uni to'g'rilab bera olmaydi. Bu elektron stabilizator shunday qilinganki, programma stabilizatsiyada. Masalan uchun statistik bitta kadr olyapsiz. Qo'limda ushlayman. Masalan, stabilizatsiyani yoqaman. Birinchi o'rvinga qo'yaman-da, o'sha kuchaytirilganimiz, o'sha normalni o'rvinga qo'yib, mana shuni qo'lda turib, statistik kadrlarni olsangiz, kadringiz qimirlamasdan chotki chiqadi. Xuddi masalan, Adobe Premiere'da warp stabilizer bor, o'sha warp stabilizerni qo'ygandek, ana shunday plavni tekis kadr oladi. Bu narsa ko'proq masalan Canon'da shunday obyektivlari bor. Stabilizatsiyasi yo'q obyektivlar bor-da. Masalan 17 ga 40 bor, keyin 50 lik obyektiv bor, Palsini ko'pchilik biladi. O'sha obyektivlarda stabilizatsiyasi yo'q. 17 ga 40 da ham 50 likda. Masalan 50 lik obyektivda ishlatgan vaqtingiz, ishlatib ko'rganlar biladi, juda ham qimirlaydi. Ana shu qimirlashni oldini olish uchun programma stabilizatsiyani normal rejimga qo'yib qo'ysangiz, mana shunday qo'lda apparatni bemalol syomka qilsa bo'ladi. Kadrlaringiz qimirlamasdan nima deydi? Zo'r kadrlar chiqadi. Va o'sha stabilizator yoqqan vaqtingizda ozgina crop bo'ladi. Kadr chekkasida kadr kesiladi, lekin unchalik ko'p emas. Ozgina kesiladi. Agar kuchaytirilgan rejimga qo'ysangiz, unda o'zi ko'proq kesiladi. Buni hozir sizga sinab ko'rsataman men, albatta. Men do'stlar, hozir apparatni o'sha qo'limda uzatib turgan holatda ushlab turibman va bu yerda stabilizatsiya o'chirilgan. Mana shu yurib ko'raman, oddiy o'sha yurib syomka qilib ketyapmiz. Anshiro to'g'ri syomka qilyapman, sumkalarim qoldi. Birdaniga men ovozni ham sinab ko'ramiz. Birdaniga mana shu ovozim qanday eshitilayotganligini eshitishingiz mumkin. Mana shu hozir qo'lda prosta ushlab ketyapman. Men do'stlar, endi hozir stabilizatsiyani birinchi o'ringa qo'ydim. Endi bu yurganda baribir anov bo'ladi. Hamda qimirlashlar bor. O'shani shu yurib syomka qilgani baribir yaramaydi menimcha. Men endi esa stabilizatsiyani kuchaytirilgan rejimga qo'ydim. Uje anchagina crop qildi, anchagina kesib tashladi. Hozir qo'lim qimirlatmasga harakat qilyapman, lekin ekrandan ko'ryapman, baribir qanaqadir qimirlashlar bor. Umuman bu kuchaytirilgan stabilizatsiya bilasizmi? Bunda yurib, anaqa qilib syomka qilish mo'ljallanmaganda, to'g'risi. Canon firmasini o'zini firmini dual pixel avtofokus tizimini ishlatadi hamma apparatlarida. Tabiiyki, 90D'da ham o'sha dual pixel avtofokus tizimi ishlaydi va buni ko'pchilik tan oladi. Men o'zim ham qoyil qolaman, chunki sinab ko'rganman avtofokusini.
Hozir ham sizga ishlatib ko'rsataman. Masalan, hozir quyosh bo'lsa, sal qorong'iroq bo'lsin. Mana shu qorong'i paytda ham AutoFocus qanday ishlanishini sizga ko'rsatib beraman albatta. Mana shu AutoFocus menyusida chustvitelnost bor-da, mana chustvitelnost video servo deyapti. Mana shunda mana chustvitelnost bo'lgani bu sezgirlik. Sezgirligini masalan normalniga qo'yasiz, pasaytirishingiz mumkin, niskaga pasaytirishingiz mumkin yoki visokaga qo'yishingiz mumkin. Juda ham sezgir bo'ladi visokaga qo'ysangiz. Keyin mana bu pastda skorist bor, ya'ni tezligi. AutoFocusda tezlik. Mana bu hozir skoristni eng pastga qo'yib qo'yibman. Mana bu daraxtdan mana bu archaga o'tganda qanday fokus o'tishini ko'rishingiz mumkin. Hozir buni ko'rsataman. Xo'sh, AutoFocus hozir eng pastki skorista turibdi. Hozir mana shu daraxtdan asta mana archaga o'tamanda. Ko'rasizmi tezligini? Hozir sal yaqinlashib, yana bilinar bo'lish uchun. Xo'sh, mana archada turibmiz. Asta daraxtga o'tamiz. Ko'rasizmi qanday asta o'tyapti? Yana archaga o'taman. Mana tutem asta o'ta. Bu endi tezlikni pasaytirganman-da. O'sha syomka vaqti shuna kadrlar olishga kerak bo'lib qoladi. Mana shuna bitta obyektdan ikkinchi obyektga o'tganingizda kadringiz plavni o'tish uchun juda ham qulay funksiyada. Endi hozir mana bu skorist ekranimiz tezlikka. Va mana shu tezligini mana ko'taramiz. Mana быстро eng tezligiga qo'yaylik. Endi hozir ko'ramiz kadrimiz qanday o'tadi. Xo'sh, mana endi do'stlar daraxtda turibmiz. Archaga o'tamiz. Ko'rasiz qanday tez o'tyapti endi. Archaga, jut. Daraxtga, zuk. Mana AutoFocus'ning ishlashi mana shunaqa. Va endi mana shu AutoFocus haqida yana gapiradigan bo'lsak do'stlar, mana bu Q knopkasini bosish orqali mana bu yerda eng birinchi menyumiz mana AutoFocus turibdi. Bu yerda boshidan kelaylik. Bu yuz bo'yicha AutoFocus. Agar masalan bossangiz, odamlarning yuzini taniydi. Agar slijeniya qiladigan bo'lsak, misol uchun siz bironta obyektni tanlaysiz, mana bu yerdan. Shuna bitta obyektni tanlaysiz. Keling, mana bu ustunni tanlaylik. Hozir. Mana shu ustunni tanladingiz. Endi bunday obyektni olib ketsangiz mana bosh tarafga olib ketsangiz, o'sha ustunda ushlab turaveradi. Mana shunaqangi qilib ushlash mumkin obyektlarni. Keyin xuddi shu rejimda o'zida mana xuddi mana shu rejimda o'zida bu yuz bo'yicha odamlar yuzini taniydi. Keyingisi bu tochkani mana bu yerda tochkamiz paydo bo'ladi, ko'ryapsiz kichkina tochkacha. Mana shu tochka bo'yicha fokusni ushlashingiz mumkin. Keyingi rejimi уже bu ham sal kattaroq tochka bo'ladi bu yerda. Keyingisi mana bu уже kattaroq zona. Mana bu ham katta zonani ushlaydi fokus joyini. Mana shunaqa rejimlarda ishlaydi AutoFocus'imiz. Hozir do'stlar, AutoFocus'ni sinab ko'ramiz. Biz bu apparatni qo'ydim, sal uzoqlashdim. Obyektivni 135 mm qo'ydim, ya'ni maksimal ochdim. Shunda shu 135 ga qo'ysangiz, fokus nima deydi? Fokus tanosi ochiladi. Rastayanis, ya'ni orqa fonni razmetiroq beradi, mana shu 135 mm ga qo'ysangiz. Men hozir kadrdan qochaman. Kadrdan o'tdim, ya'ni kadrga kiraman. Fokus qanday ishlatganini ko'rishingiz mumkin. Qochamiz. Kiramiz. Xullas, mana shunda AutoFocus ishlayapti. Hozir do'stlar, AutoFocusni yuzni tanish bo'yicha rejimga qo'ydim. Hozir mana u yoq bu yoqqa yurib ko'ramiz. Odamning yuzini qanday ishlatganligini
kurmuş için. Yakınlaş buranı. Ben az ekranda kore yapıyorum. Benim uçla yaptı yüzümde. Yakınlaşanız. Arkaya gitmemiz. Hazır. 100 boyunca işleyip avtofokus. Hoş hazır avtofokus'ta sınav kuramız. Objektifi de 85'e koydum. Sal yakınlaştırdım. Yakınlaştırdığında ki objektif bulasız. Bu diyafragması uzgar uçan objektif. O diyafragmamızı piçi yapıldı. Ve beni sal karangırağda kuruşuyuz mümkün. Hoş hazır mansiyonu avtofokus minde tuttu. Arkaya ut kuramız. Yana kuramız. İndi yakınlaşamız. Yakınlaşayapız. Da koçamız. Yana kıramız. Fokus uçlu yaptı. Bu dostlar ben şu nasırakaları ISO 6400 oturttu. Ben şuna kanka anca gene korongu şaroyutta da, keçki şaroyutta ben şunu de uçlu yaptı fokusumuz. Hoz dostlar, aparat ovozini sınav ko'rsatmoqchiman. Hozir Samarqand shahri bulvar degan joyda ketyapmiz. Atrofim anchagina shovqinli, mana ikki tarafimda ham ko'cha bor. Mashinalar o'tib qaytib yotibdi, mana shu ko'chada ovozim qanday chiqayotganligini eshitishingiz mumkin. Shunaqa ovoz keladi-da, qisqasi. Agar iloji bo'lsa o'sha to'ylardan ham kadrlar olishga harakat qilaman. To'ylardan ham o'sha Canon 90 da olgan kadrlarni olib o'sha Telegram kanaliga yuklab qo'yaman originalni. Shunda masalan shovqinli mana bu vecher bor-ku to'yda zalda o'sha ovozi qanday chiqadi, ovozi qanday zaps qiladi. Shunda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda faqat o'sha full HD formatda yozyapman hozir. Full HD 30 FPS da syomka qilyapman. Shunaqa. Apparatda Canon firmasining eng ko'p tarqalgan batareykalardan biri LPE6N batareykasi o'rnatilgan. Hujjatlarda ushbu batareyka bilan siz 1300 tagacha rasm olishingiz mumkin deyilgan. Video haqida gapirsak, o'z tajribamdan kelib chiqib aytganda, to'y marosimlarida batareyani to'la zaryad bilan ertalabdan kechki marosimigacha bemalol yetardi quvvati. Kechki marosimda esa ikkinchi qo'shimcha batareykani almashtirishga to'g'ri keladi. Umuman oladigan bo'lsak, to'xtovsiz full HD formatda syomka qilinganda batareykaning quvvati 2 soatgacha bemalol yetadi. Lekin slow motion, ya'ni 120 FPS da syomka qilsangiz, batareykan zaryadi tezroq sarflanadi. Xuddi shunday 4K formatda ham. Hozir do'stlar, mana kech bo'ldi, kech tushdi. Tashqari anchagina qorong'i qoldi va bu yerda hozir ISO'ni sinash uchun kamerani qo'ydi. Mana Registon fonida chiroyli, nima deydi? Samarqandda markazi, yuragi desak ham adashmaymiz. Mavzuga qaytamiz. Bu yerda hozir full HD 30 FPS vidirshka 60 da turibdi, diafragma 3.5 va ISO eng maksimaliga qo'yilgan 6400 ga. ISO 6400 gacha ko'tariladi. Va mana shu 6400 da ISO mana shunday qorong'i kech sharoitda qanday syomka qilishini ko'ryapsiz apparatni.
Bu yurda svetka keladigan bo'lsa, yorug'lik. Men atrofimda, yaqinimda hech qanday yorug'lik yo'q. Ko'cha tarafda, ustunlarda yorug'lik bor-da. Ana shuni yorug'lik tushyapti. Boshqa yaqin o'rtaroqda yoki apparatga projektormi, biror nima hech narsa qo'ymaganman. Endi hozir men bu yerda ko'ra olmayman. Bor montajda ko'ramiz kompyuterda qanday zirno beryaptimi, yo'qmi mana bu apparatda shum beryaptimi, yo'qmi ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va shu original faylni ham men anoga tashlab qo'yaman Telegram kanalimizga. O'sha Telegram kanalda original faylni ko'rishingiz mumkin. Ushbu kadrda apparatni bir xil nastroykalarda faqat ISO 1000 dan 6400 gacha o'zgartirilgan. Ularning orasidagi farqni ko'rsa bo'ladi. Endi do'stlar, ushbu apparatimizni qizishiga keladigan bo'lsak, afsuski uni qizish darajasini o'rgana olmadim, nima deydi, sinab ko'ra olmadim. Chunki bu videoni qishda olyapman, ya'ni havo hozir anchagina sovuq va bu sovuq havoda tabiiyki apparat tashqi temperaturaga bog'liqda. Agar tashqi temperaturamiz ancha sovuq bo'lgandan keyin apparatimiz ham uncha qizimaydi. Lekin bilamiz, bizlarda o'sha syomkalar ko'pincha asosan masalan, agar to'y marosimdan oladigan bo'lsak, ko'pincha yozda bo'ladi. Mana shu aynan yozda issiq paytlarda syomka bo'ladi. Ko'pchilik operatorlar shu issiqda syomka qiladi. Va mana shunaqangi issiq sharoitda uni sinab ko'rish kerak, qizish darajasini, qizidimi yo'qmi. Lekin men 80D apparatini ishlatgan vaqtimda men bilaman, shunday quyoshni ko'zida 40-45 daraja issiqda 80D apparatini syomka qilganman. O'sha apparat umuman qizimaganda, nima deydi, o'chib qolmagan. Qizidi-yu, lekin o'chib qolmaydi-da, o'chib qolmagan. Bu full HD formatida syomka bo'lgan. Bizda atrofimizda syomka qilib yurgan operatorlar ham bor, mana shu 90-dagi. O'shalardan hali birontasini eshitganim yo'q, apparat qizib ketyapti, o'chib qolyapti, issiqqa bo'lmay ekan degan nima deydi, kommentariyalar, shunaqa gaplar umuman eshitganim yo'q. Shu apparat bilan syomka qilganlardan kimdan eshitgan bo'lsam, har doim yaxshi taassurot qoldirganda, hech qachon hech kim haligacha unday yomon taassurot qoldirmagan. Endi do'stlar, yakuniy xulosa qilamiz. Masalan, agar siz o'sha 80D ishlatib kelayotgan bo'lsangiz, 90D ga o'tmoqchi bo'lsangiz, endi mana shu video orqali ko'rsatib berishga harakat qildim. Ko'rgan bo'lsangiz, anchagina farqi bor albatta. Misol uchun, agar menga 4K formatda syomka qilish kerak desangiz, o'tishingiz kerak. Agar sizga 4K formatda syomka qilish kerak bo'lmasa, misol uchun 90D ga o'tishda hech qanday nima deydi, ma'nosi yo'q deb o'ylayman. Chunki agar full HD faqat syomkalaringiz har doim full HD bo'layotgan bo'lsa, masalan 90D ham shu 50-60 FPS da oladi, 80D ham 50-60 FPS da syomka qila oladi. Agar o'sha full HD sini solishtirib ko'rganimda, men unchalik katta farq sezmadim. O'sha 80D bilan 90D full HD si pasti deyarli bir xil. Lekin agar siz 4K formatga o'taman desangiz, misol uchun 90D olishga arziydi. Keyin bu yerda ko'rdingiz, o'sha stabilizatsiyasi bor, keyin slow-mo syomka qila oladi, ya'ni 120 FPS. Agar menga ham o'sha 120 FPS syomka qilgim kelyapti desangiz, marhamat, o'sha 90D ga o'tishingiz mumkin. Lekin misol uchun 80D da ham, masalan, 50 FPS da ham syomka qilib, montajni programma orqali ham, masalan, optical flow orqali slow-mo qilishingiz mumkin. Anchagina o'sha endi bu albatta programma bo'ladi, o'sha programma tomonidan ham videolarni sekinlashtirish mumkin. Umuman shu apparatni universal o'rta klassdagi apparatga kiritishimiz mumkin. Fotoga ham, videoga ham ketaveradi. Shu video orqali do'stlar, qo'limdan kelgancha harakat qildim. Mana shu 90D apparatini sizga barcha jabhalarini ko'rsatib berishga. Agar videomiz albatta yoqqan bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Faqatgina o'sha like, kommentariyalar orqali. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz kanalimizga obuna olib qo'ying. Hozirda obunachilarimiz soni oshib boryapti. Xudo xolasa bunaqangi videolarni ko'paytiramiz. Shu yerda videoga yakun yasaymiz do'stlar. E'tibor uchun rahmat. Siz bilan men, G'ayrat Alimboyev bo'ldi. Katta rahmat sizga. Sog' bo'ling.